Yalpi majlisda ko'rib chiqilgan yana bir qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Unga ko'ra, maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish texnika vositalari orqali aniqlangan yo'l harakati qoidalari buzilishiga oid ma'lumotlar Ichki ishlar vazirligining ma'muriy amaliyot bo'limiga 48 soat ichida yuborilmagan bo'lsa, bu ishni ko'rib chiqish tugatilishi belgilanmoqda. Bundan tashqari, tez tibbiy yordam hamda yong'in qutqaruv xizmati avtomobillari tomonidan yo'l harakatini avtomatlashtirilgan foto video qayd etish moslamalari yordamida aniqlangan yo'l harakatini buzilishi bo'yicha holatlari yuzasidan endi ish joyiga aynan ish vaqtida ushbu holatlar sodir etilganligi yuzasidan hujjat taqdim etish amaliyoti bekor bo'lyapti. Ya'ni bu bir qator byurokratik qog'ozbozlik yo'lga qo'yilishini oldini oladi. Bundan tashqari individual harakatlanish vositalari, skuter, moped va velosiped haydovchilari uchun ham yo'l harakati qoidalariga amal qilish belgilab qo'yilmoqda. Ular yordamida yo'lovchilarni tashish qoidalarini buzish bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'lishi belgilanmoqda. Shuningdek, yuk avtomobillarining yo'l qismlarida harakatlanishi bilan bog'liq norma ham kiritilmoqda. Yo'l harakat qoidalariga ko'ra, yuk avtomobillari yo'lni chap qismini faqatgina chapga qayrilishga hamda chapga burilish davomida egallash mumkin. Bundan boshqa vaqtda egallaganligi uchun, demak, yo'l harakatida ko'zda tutilgan qoidaga ko'ra ularga ham nisbatan, demak, ma'muriy javobgarlik belgilanishi nazarda tutilgan. Ushbu qonunning qabul qilinishi yo'l harakati qoidalariga rioya etilishini, yo'l transport hodisalarining oldi olinishini hamda yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi. Majlisda qonun loyihasi deputatlar tomonidan 3-o'qishda qabul qilindi.